Hammaga salom do'stlar. Siz Ray Music kanalidasiz. Bugungi darsligimizda biz proyektning qotib qolishini oldini olamiz. Demak, birinchi punkt CPU va RAM. O'zbek tiliga olganda markaziy protsessor va tezkor operativ xotira. Proyektning barcha og'irligi CPU ga tushadi, ya'ni markaziy protsessorga. Protsessoringiz qanchalar kuchli bo'lsa, proyektingiz shunchalar yaxshi bo'ladi, ya'ni uning megahertzlari, yadrolarning kuchi va yadrolarning soni. RAM ga, tezkor xotiraga keladigan bo'lsak, unda proyektning hajmi saqlanadi, ya'ni kontaktdagi qanaqadir kutubxonalardan foydalansangiz, kutubxonaning ma'lum bir qismi samplelar, one shotlar barchasi tezkor xotirada joy oladi. Ikkinchi punkt esa buferizatsiya. Bu yerda options, audio settings. Demak, bu yerda device FL Studio Audio menda driver. Buferizatsiya bu nima? Plugindan chiqayotgan tovushni hosil qilish uchun CPU kuch ajratadi va buferizatsiya esa CPU ga ozgina o'ylab olishga vaqt beradi. Ya'ni bu yerda 12 millisekund turibdi menda. Plugin ishlashni boshlagandan keyin 12 millisekunddan keyin men ovozni eshitish boshlayman. Bu esa ozgina bo'lsa-da CPU ga yordam beradi. Bu yerga bossak, har xil buferizatsiyalarni ko'rishimiz mumkin. Eng kami 256, CPU 6 millisekund kechikib ishlaydi va eng ko'pi 2048. Do'stlar, maslahatim, agar ovoz yozayotgan bo'lsangiz, eng kam buferizatsiyada ishlating. Ovoz yozib bo'lgandan keyin effekt berishga o'tganingizdan keyin eng ko'pida ishlatsangiz ham bo'ladi. Demak, bu punkt ham tushunarli deb o'ylayman. Uchinchi punkt esa CPU ga maksimum kuch berish, ya'ni bu yerda mix and buffer switch va triple bufferni qo'shamiz. Bu yerda esa e'tibor bering, smart disable qo'shilganiga, chunki proyektingizning qaysidir qismida ishlayotganingizda u yerda qanaqadir instrument ishlamayapti, ammo CPU uchun kuch ishlatyapti. Bu punkt orqali ishlamayotgan pluginlar avtomatik o'chiriladi. Xohlasangiz videoni pauzaga qo'yib o'zingizning FL Studiyongizni sozlamalarini menigidek qilishingiz mumkin. To'rtinchi punkt esa ozgina yordam beradi, ko'p emas. Bu yerda project PPQ. Bu narsa nima? Mana bu yerda yaqinlashtirib ko'rsangiz, agar playlistda zoom qilib, eng yaqinlashgani shu. Bu yerda PPQ ni demak 960 ga qo'ysak biz juda ham yaqinlashimiz mumkin. Zoom qilib, bu mayda detallar bilan ishlashga qulay, ammo buni ozgina kam qilish ham foydaliroq. Endi esa 5-punkt, bu animatsiyasi. FL Studiyoni menda animatsiyaning eng yaxshi ko'rinishida, chunki menda protsessor bilan muammo yo'q. Agar sizda qanaqadir muammo bo'lsa, ozgina bo'lsa ham buni masalasini yechsa bo'ladi. Bu yerda meni bezovta qilmani bosib qo'ysangiz, ya'ni birinchisini tanlasangiz animatsiyaga, ozgina bo'lsa-da sizga yordam beradi. 6-punkt esa kompyuteringiz eco rejimda ishlamayotganligini tekshirib oling. Menda Windows 10, demak bu yerda parametrlar, sistema, питание и спящий режим, дополнительный параметр питания va mana bu yerda eng maksimal darajaga qo'shishingiz mumkin. Endi esa 7-punkt, bu pluginlarning chuqurligi, ya'ni qaysi bitdaligi. Agar operatsion sistemangiz 64 bitda bo'lsa, 64 bitli pluginlarni ishlatishingizni maslahat beraman, chunki 32 bitli pluginlarni ishlatsangiz 64 bitli operatsion sistemada bu yerda kompyuter ozgina bo'lsa-da qiynaladi. Shuni ham unutmang do'stlar. 8-punkt esa ma'lum bir instrumentni yoki patternni muzlatish. Bu yerda mana bu patternni ko'rishingiz mumkin. Buni muzlatish uchun sichqonchaning o'ng tomoni cancellate this track from track start. Bu yerda start. Mana do'stlar, biz shu patternni WAV formatda ko'chirib oldik va CPU ishini ancha yengillashtirdik. Buni minus tomoni tezkor xotiraga joy egallaydi aytganimdek, va tezkor xotirangiz kichik bo'lsa, proyektingiz yana qotishni boshlashi mumkin. Endi esa pluginni o'zini muzlatishimiz ham mumkin. Bu yerda sichqonchaning o'ng tomonini bosamiz. Create direct wave instruments. Bu yerda kerakli joyini tanlab saqlab qo'yamiz va saqrinit. Mana do'stlar, endi pluginni muzlatishni chuqurroq sozlab olishimiz mumkin. Bu yerda instrument sample ga aylantiryapti, xuddi kontaktga o'xshab. Bu yerda eng pastki nota, eng yuqori nota, ya'ni C3 dan B6 gacha har bitta nota render bo'ladi. Bu esa orasidagi farq, ya'ni har 4 ta nota render bo'ladi va oradagi notalar pitch yo'li bilan qilinadi. Buni maslahat bermayman. Agar yaxshi instrumentni muzlatayotgan bo'lsangiz, buni bir qo'ysak, har bitta instrument render bo'ladi. Bu yerda esa maksimal velocity, ya'ni maksimal ovoz balandligi. Agar instrument sal yengilroq bosganda boshqacha ovoz chiqarsa, qattiq bosganda esa boshqacha ovoz chiqarish qobiliyatiga ega bo'lsa, bu yerda velocity layersni to'g'rilab olishingiz mumkin. Ya'ni 2-3 qavat qilib render bo'ladi. Mana bu yerda esa hajmni ko'rishingiz mumkin. Endi esa quality, xohlasangiz 16 bit, xohlasangiz 32 bit va start. Mana do'stlar, pluginni muzlatdik, ya'ni WAV qildik.
Endi esa bu CPU ga kamroq og'irlik tushiradi plugin variantiga qaraganda. Endi esa 9-punkt bu maslahat. Siz bitni yozib bo'lganingizdan keyin, proyektni tugatganingizdan keyin effekt berishga o'tasiz va bu jarayonni boshqa proyektda qilishni maslahat beraman, ya'ni proyektni to'liq muzlatishdi. U uchun file, export, all playlist tracks va kerakli papkani belgilaysiz. Demak, bu yerda WAV'ni chuqurligini tanlaysiz. Bu render orqali siz barcha playlistdagi kanallarni render qilasiz. So'ngra yangi proyekt ochib, effekt berishni boshlasangiz bo'ladi. Bu yo'l bilan siz muammongizni anchagina hal qilishingiz mumkin. Mana do'stlar, sizga barchasini tushuntirib berdim. Bu men biladigan yo'llarida. Agar siz boshqa yo'llarni ham bilsangiz, kommentariyalarda yozishingiz mumkin. Agar video darslik sizga yoqqan bo'lsa va foydali bo'lgan bo'lsa, albatta video darslikka like bosing va kanalga ham obuna bo'lishni unutmang. Do'stlar, eslatib o'taman, har hafta mening ikkinchi kanalimda jonli efirlar bo'lmoqda. Ulardan ham ortda qolmasligi uchun ikkinchi kanalimga ham obuna bo'ling. Xayr do'stlar.